yoshligimizda barchamiz mazza qilib tomosha qilgan qirol sher multfilmida aslida biz e'tibor bermagan epizodlar bor mufassa va chandiq ismli sherlar aka uka edi lekin chandiq mufassani o'ldirib taxtga ega bo'lmoqchi bo'ladi e'tibor qilgan bo'lsangiz chandiq mana bu kadrlarda suyak bilan o'ynashmoqda bu suyak aslida mufassaning suyagi internetdan sherning suyagini topsangiz xuddi shu suyakni ko'rishingiz mumkin yovvoyi dunyoda xuddi shunday eng kuchli sherni o'ldirgan sher qirolga aylanadi siz bu multfilmni ko'rganmisiz izohlarda yozib qoldiring yanada ko'proq kontent uchun ITV youtube kanaliga obuna bo'ling